tayyorlov senter o'quv markazi aniq tabiiy ijtimoiy fanlar shuningdek chet tillari bo'yicha tayyorlov kurslariga taklif qiladi. Manzil Urgan shahri Tinchlik ko'chasi 29-uy. Telefonlar 93 kodi bilan 742 86 25, 91 kodi bilan 428 86 25. Rossiya Federatsiyasi bir qator davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish istagida bo'lgan abituriyentlarga quyidagi yo'nalishlar bo'yicha o'qishni taklif qiladi. Maktabgacha ta'lim, boshlang'ich ta'lim, psixologiya, turizm, moliya, kredit, buxgalteriya hisobi, analiz va audit, yurisprudensiya, axborot texnologiyalari, magistratura va boshqa yo'nalishlar ham mavjud. Ta'lim siz tanlagan shaklda kunduzgi, kechki, sirtqi yoki masofaviy bo'lishi mumkin. Hujjatlarni topshirish Urganch axborot konsalting jamiyati orqali amalga oshiriladi. Manzil Urganch shahar Xorazmiy ko'chasi 103-uy, Mo'ljal UMS mobil aloqa kompaniyasi binosi yonida. Telefonlar 97 kodi bilan 221 42 28, 99 kodi bilan 966 77 27. Urgan shahri Navro'z shaharchasida 450 kvadrat metr qurilishi tugallanmagan hovli joy sotiladi. Mo'ljal Sharshara kafesi. Telefonlar 97 kodi bilan 425 55 56, 91 kodi bilan 424 26 25. Visgrad ideyasi mas'uliyati cheklangan jamiyat xususiy bandlik agentliklari bilan hamkorlikda abituriyentlarni Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston va Janubiy Koreya davlatlaridagi universitetlarda bakalavr hamda magistratura bosqichlariga o'qishga taklif qiladi. Ushbu oliygohlar xalqaro top mingtalik ro'yxatiga kiritilganligi sababli oliygoh diplomlarini nostrifikatsiya qilish talab etilmaydi. Siz uchun yana bitta qulay tomoni shundaki, onlayn, ya'ni masofaviy o'qish imkoniyati ham mavjud. Barcha chiqimlar uchun to'lovlar 4 million so'mdan boshlanadi. Manzil Urganch savdo uyining 2-chi qavati. Telefonlar 95 kodi bilan 602 33 34 93 kodi bilan 866 99 99. To'rtko'l tumani toza bog' yopovul fuqarolar yig'inida 180 kvadrat metr 6 xonali hovli joy zudlik bilan sotiladi yoki kelishilgan narxda avtomobilga almashtiriladi. Telefonlar 93 kodi bilan 842 28 25, 93 kodi bilan 841 28 25. BK Kondensioner elektronika video 1988-1992 yilgacha Rossiyada ishlab chiqarilgan eski kompyuterlar, eski priborlar, vibrator, elektromotor, reduktor, katta hajmdagi muzlatgich radiatorlarini va eski kislorod balonlarini sotib olamiz. Telefon 97 kodi bilan 510 06 06. Xonqa shaharchasida 450 kvadrat metr hovli joy sotiladi yoki kelishuv asosida Urgan shahrida yangi qurilgan 3 xonali kvartiraga yoki avtomashinaga almashtiriladi. Mo'ljal Xonqa sanoat kasb hunar kolleji. Telefon 97 kod bilan 459 97 47.
Kandolatchilik sexiga ishchilar ishga qabul qilinadi. Telefon 93 kodi bilan 751-21-31. Urganch shahrida 3 xonali kvartira sotiladi. Telefon 99 kodi bilan 526-32-32. Xiva shahrida yangi ish faoliyatini boshlagan kafega malakali oshpaz va ofitsiant qizlar ishga taklif qilinadi. Telefonlar 99 kod bilan 965 40 95, 97 kod bilan 221 91 56. Facebook buyuk o'quv markazi abituriyentlar uchun sentyabr oyidan tayyorlov kurslari boshlashini ma'lum qiladi. Telefonlar 94 kodi bilan 312 99 95, 90 kodi bilan 438 74 37. Urganch tumani G'oybo'q qishlog'i ferma ko'chasida 1200 kvadrat metr hovli joy va qurilishi tugallanmagan 1200 kvadrat metr hovli joy sotiladi. Telefon 99 kod bilan 564-04-44. Urganch shahar sanoatchilar ko'chasida 2150 kvadrat metr qurilishi tugallanmagan noturar bino sotiladi. Telefonlar 99 kodi bilan 713-01-53, 97 kodi bilan 211-86-40. DMS Beruniy innovatsion klinikasi quyidagi lavozimlarga ishga tanlov e'lon qiladi. Filial direktori, shifokor-oftalmolog, shifokor-kardiolog, shifokor-stomatolog, lor shifokori, ultratovush tekshiruvi shifokori, shifokor-nevropatolog, o'rta tibbiyot xodimlari, kichik tibbiyot xodimlari, xo'jalik xodimlari va kassir nomzodlari ma'lumotlarini DMS Beruniy kichikjamil.ru elektron manziliga yuborishlari lozim. Klinika manzili Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani Xorazm mahalla fuqarolar yig'ini kat mahallasi. Telefonlar 99 kodi bilan 802-03-93, 97 kodi bilan 744-41-13, 91 kodi bilan 421-48-41. Og'irligi 25 kg bo'lgan Turkiyada ishlab chiqarilgan xamir qorish uskunasi sotiladi. Telefon 90 kodi bilan 557-22-00.